N bitta ma'nosini beradi. N. Mana one apple deysiz-ku. Masalan, magazinga borsangiz, please give me one apple deysiz, ha? Give me one apple. Ya'ni bitta olma ber deysiz. Tasavvur qiling. Endi mana shuni o'rniga, one'ni o'rniga please give me an apple deysiz. An apple dedingizmi? O'sha bu degani one apple bilan bir xil bo'ladi. An apple. Tushundingizmi? Yo'qmi? U bittani o'rniga endi ishlatsa ham bo'laveradi deganda. One'ni o'rniga endi ishlatsa ham bo'ladi. Ha, bular an, bular bitta narsaga faqat ishlatasiz. An. Hech qachon adashtirmang. An faqat bitta narsaga. A bus, bitta avtobus, a ticket, bitta anaqa bilet ma'nosini beradi. Ya'ni ko'plikda kelmaydi hech qachon. Ko'p bo'lib kelmaydi bular. Ko'plikda keldimi, o'sha an qo'yib bilmaysiz. Prosta bu narsa o'zbek tili grammatikasida yo'q narsada. Shuning uchun hozir qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin bu eng oddiy narsalardan bittasi, to'g'risini aytaman. An. Bilmadim, g'alati nimaga bilmayapsiz bu mavzuni o'zini. Chunki USda yashagan любой bitta odam buni biladi-da o'zi. Anladimi? Okay. Mayli, necha o'rganamiz. Hop, Sam nima edi? Sam oz. A lot of bilmadsan. Hop. A lot of so'zi bu degani ko'p degani. Ko'p. Masalan, I have a lot of books desam, menda ko'p kitoblar bor. I have a lot of books. Yoki I have lots of books desangiz bo'ladi. Bu ham menda ko'p kitoblar bor degani. Ya'ni ikki xil shakli bor. A lot of thing emas. Lots of. Bu degani ko'p degani. Tushundingizmi? Yo'q. Sразу qanaqa bo'ladi-yu, nimadirga tushunmaysiz, shunoq aytib ketavering, chunki o'shanga yana bir marta qaytaman. Chunki men to'g'risini aytaman, men u mavzusini o'tgan dars o'tib berdim sizga. Kecha. Buni shuni o'tdik-da, bilaman men. Shu narsani o'tib berdim. Shunda ham yaxshi tushunmaganmiz. Короче, yana bitta qaytarib o'tib berdim hozir. Bilmaganingiz uchun. Bilishingiz kerak edi shu. Shuni yana bir marta qaytarib o'tib berdim. Mabodo tushunmasangiz, mana shu narsalarga mabodo tushunmasangiz, kelasi safar keyingi darslarda yana bir marta o'shanga qaytib kelmaslik uchun anaqa qilingda, aytib qo'yingda, что men uni tushunmadim desangiz, o'sha darsda tushuntirib, zo'r qilib yopib ketamiz-da o'sha temani. Stop keyingi safar yana qaytib kelmaymiz. So, a lot of qo'ydik. Any, some, any. Any nima edi? Any bilmayman desam. Any. Any. Bilasizmi, bilmaysizmi? Okay, sukunat rizolik belgisi deyilardi.
Lekin menimcha bilmasangiz kerak mana shu narsani. Ili takrorlamadimmi? Ili esdan chiqib qoldimi? Ili tushunmaganmisiz? Nima deyapsiz hozir? Elimi? Aha. Some va any bor. Ikkalasi ham bitta ma'noni aytadi. Oz degan ma'noda. Hop, farqi nima edi? Birlik ko'plikda. Yo'q. Yo'q. Ikkalasi ham ozda ozsiz birlik ko'plik qanaqasiga bo'lishi mumkin? Hop. Some any ozgina degan ma'nosi bor. Ozgina. Ozgina yoki oz ma'nosi bor. Endi some qayerda ishlatiladi? Some bu darak gaplarda ya'ni pozitiv gaplarda ishlatiladi. Xo'p. Ani esa so'roq va negativ, ya'ni inkor gaplarda ishlatiladi. Masalan, I have some manda bor ozgina nima? Masalan, deylik, I have some money. Nima degani? Bunda bor ozgina pul. Endi savol bersa, do you have any money desam, nima bo'ladi? Do you have any money? Senda ozgina pul bormi? Aha. Hope. I don't have any money. Nima degani? Yo'q, menda pul yo'q. Umuman pul yo'q. Menda hech qancha pul yo'q yoki umuman pul yo'q degan. Hop, mana ko'rasiz, sam qanaqa ishlab turibdi. Hop. Menimcha endi tushundingiz. Endi ozgina tushundim. O'ylashim bo'yicha. Xo'p, endi davom etamiz. Endi bu yerda not any degan. Not any bu degani sal ko'proq degani. Ya'ni ozgina deyapti, not qo'shyapti. Ozginaga not. Ozgina emas. Bu degani ko'p degani, to'g'rimi? Endi a lot of emasday, a lot ofdan sal kamroq, ko'pdan sal kamroq, lekin ozginadan ko'proq, o'rtasida, tushunasizmi? Ko'p bilan ozginaning o'rtasida. Qaror shunaqa. Not any ma'nosi bor. Xo'sh, endi bizdan nima qilamiz? Hop, ma'lumotni o'tdikmi? Passenger nima edi? Passenger nima? Nima bor-ku, odam tashiydigan ko'pchilik bor-ku. Ya'ni